Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bir Aziz Uz kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar. Akalar, bugun 8 yanvar 2026 yil. Bu video Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan dehqon akalarimizdan dehqonchilik variantida bir bosh buqachamiz bor. Hop. Buqamizni yedishchisiga sog'lik salomatligi yaxshi, boqib turilgan joyidan. Hop, yedishchisi sog'lik salomatligiga bir hafta garantiyasi bor. Buqachamizni bo'yi 1.12, 1.13 atrofida, 1.10 pilisga beriladi. Narx navosiga keladigan bo'lsak, narxi 14,5 million so'm, kami xayri bo'ladi. Vodiy bo'ylab dastavkalari qilib beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa, ekran ostiga telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar akalar.